Akalar, barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridamiz. Qiziqqanlarga bir qator Cobalt narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Videoga ham bitta layk bosib, kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Layk bosib, obuna bo'lish mutlaqo bepul. Xo'p, birinchi mashinamiz Cobalt 23 ga 24. Qancha yurgan ekan? 31 ming yurgan, kraskalar toza. Aha, propan gazlik edi. Propan gazlik ekan, akalar. Ko'rinishi, bitta salonni ko'rsatib o'tib ketaman. Buni holatlari, diska balon, chiroylik, o'ziniki baloni. Mana, o'rtoqlar. Salon holati. Monitor qo'yilgan ekan. Klapanlari, poliklari bor ekan mana bunaqa. Qanaqa rang deyilardi aka? Ha, dark blue deyiladi. Ha, do'stlar, orqa tomonlari. Narxi necha so'rayapsiz, aka? 10 200 deyapmiz, kelishtiramiz. 10 200 savdosi bor. Bor. Ular 10 200 kami bor. Bozor savdo qilmadimi, aka? Ketyapti, aka. Ketyapti, ha? Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik 99 357 357 04 44. 04 44. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, navbatdagisi 24-yil, qancha yurdi, aka, bu? 55ta. 55 ming yurgan, kraska Toza. Toza. Bitta bagajga vakumi bor, xolos. Ha, vakuum. Gaz, benzin? Propan to'rtinchi kategoriya. To'rtinchi поколение propan gazlari bilan. Charm balon. To'g'ri, salon holati, poligi bor ekan. 55 390 kilometr yurgan ekan. Mana bunaqa monitor ko'rinishlari. Bormi? Bagajida vakuum bor ekan, akalar. Mana bu yoqda ekan. Buni necha pul so'rayapsiz, aka? Buni 10 400 deyapmiz, kelishtiramiz. 10 400 kami bor. Kami bor. Bitta nomerni aytib qo'ying, aka. 99lik 99 357 357 04 44. 04 44. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringizga bersin. Salomat bo'ling, aka. Aha, rahmat. Xo'p, navbatdagi o'rtoqlar, 2019, oldi крыло da kraskasi bor ekan. Mana shu tomonida. Xo'p, motor holati, metan gazlari bor ekan. Ko'rinishi. Shu крыло da kraskasi bor dedi, qolgan joylari toza deyishdi. Xo'p. Чехол, poliklari bor. Narxini qancha so'rayapsiz, aka, buni? 8300. 8300 kelishamiz, to'g'rimi? Kami bor. Xo'p, motor ходовой lari qanday ekan? Ishi yo'q. Kamchiligi yo'q umuman ходовой. Aha. Qancha yurgan dedingiz, aka? 60 161 ming. 161 ming yurgan, akalar. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 93lik 93 231 231 47 40 42 40 47 47 40 ekan, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Ha, do'stlar. Mexanik ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Avtomat diskasi qo'yilgan ekan lekin. 6000 yurgan 25-yil Cobalt bor ekan. Cobalt Midnight. Ular gazlar qo'yilgan ekan. 6000 yurgan. 90 talik bo'lishi kerak. Salon holati, чехол bo'liklari bor. Zo'r, 6000 yurgan bo'lsa, narxini chiroyli qilib berishsa. Orqa tomonlar. Cobalt Midnight olaman deganlar uchun. Gazi. Zo'r xarajatlari bo'pti-da. Qancha so'rayapsiz, aka, buni? 12dan bir nima o'tib beramiz. 12 ming savdosi bor ekan, kelishadigan joyi bor. Nomeringiz, aka? 99lik 99 260 260 09 25. 09 25 ga aloqa chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat, aka. Qaysi kanalga qo'yiladi? Botir Musayev YouTube kanal. Xo'p, navbatdagisi 2018 bor ekan, akalar. 200 ming yurgan ekan. Ko'rinishlari. Bunaqa diska bo'la holati yaxshi ekan lekin. Xo'p, metan gazlari bor. Motor holatini ko'rinishi. Краска si qanday aka buni? Краска toza. Краска si toza. Motor ходовой larda ishi yo'qmi aka hozir? Ochilgan, ochilmagan motor o'zi? Motor ochilgan. Ochilmagan, a? Yo'q. Narxini nechi pul so'rayapsiz aka buni? Narxini 8000 kami bor. 8000 kami bor. Nomeringiz? 94 94 281 281 34 34 33. 33 ga aloqa chiqaverasizlar. Qayerdagi mashina o'zi aka? Ishtixon. Ishtixonniki, a? Samarqand, Ishtixon. Bo'ladi. Siz bozor savdo qildimi aka, bermaganimiz bo'ldimi? 7,5ga bermadi. 7,5gacha chiqdi, a? Tushunarli. Aka, Beraman. Aha, bozoringiz bersin aka. Rahmat. Xo'p, sog' bo'lasiz. Краска sini toza dedik, a? Toza краска. Toza. Bo'ldi aka. Tillar aloqa chiqaverasizlar qiziq bo'lsa. Mexanika. Xo'p, akalar, navbatdagisi 2014 bor ekan. Ko'rinishi, motor holati. Без konditsioner, без ABS ligi ekan akalar. Qancha yurdi aka bu? 200 ming, a? Mana. Shu крыло bilan qayerda bor dedik yana? Oldin kapot burchagida bor. Kapotda. Ichiga o'tmagan. Qancha so'rayapsiz aka bu? 6,5 so'rayapsiz. 6500 ekan akalar. Savdosi bor, to'g'rimi aka? Nomeringiz aka? 94lik 94 033 033 48 48 81 ga do'stlar aloqa chiqaverasizlar mana. Простой kerak bo'lsa Cobalt. Hop, 2019 Cobalt bor ekan mexanika do'stlar. Gazli, metan gazlari bilan konditsioner hamma yog'i bor. Xo'p. Bo'lgan holati 161 ming yurgan ekan. Mana shu крыло da краска si bor ekan o'rtoqlar, chap tomon orqada. Gazlari, запаска lari hamma yog'i bor. Motor ходовой lari qanday aka mashina? Zo'r, a, xudo xohlasa. Полник чехол lari bor ekan. Narxi nechi pul aka buni? Narx 8,5 deyapmiz aka, biron nima o'tib beramiz unda. 8500 savdosi bor. Nomeringiz aka? 99lik 99 145 145 41 77. 41 77 ga aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa muammosi yo'q, oladi biladi. Любой dokumentdan ham muammosi yo'q aka. Aha. Generalni ham Краска, beriladimi aka? Yo, berilaveradi. Generalni beriladi. Kerak. Краска sini, пробег ini tekshirib olaversin javob. Muammo yo'q hech qanaqa. Bog'lar aloqaga chiqaverasizlar, qiziq bo'lsa mana. Mexanika. 2013 Cobalt bor ekan, мокрый. Xo'p, konditsionerlik, ABS lik mexanika o'rtoqlar. Краска si qanday aka mashina? Bor, 15%. 15% bor, to'g'rimi? Motor ходовой Motor ходовой конкретно. Nima deysiz aka? Zo'r motor. Ishi yo'q, ha, xudo xohlasa. Oladi, minadi. Narxi nechi pul aka buni? 6,5 o'tib beramiz. 6500 savdosi bor. Metanmi aka gazi? Metan gazlik. Bozor qancha qildi aka buni? Hozir keldim o'zi, ichida turgan. Birinchi bozor, ha? Ha, birinchi bozor. O'zi hozir keldim o'zim. Bo'ldi. Aka, nomeringizni berib qo'yingchi. 93lik 93 500 561 561 0087. Necha? 00 00 87 ga do'stlar aloqa chiqaverasizlar. Hamma yoq ishlab turibdi konditsioner, to'g'rimi? Bozor aloqa chiqaverasizlar qiziq bo'lsa. Siz generalni olib to'g'rimi? 10 kilometr. Ha, generaldan ginam bor, hamma dokument bo'ladi. Hamma dokument bo'laveradi, muammosi yo'q xudo xohlasa. Xo'p, 2014 Cobalt bor ekan. Delfin цвет. Xo'p, краска toza deyishdi. Qo'llar mexanika ekan. Краска si toza, 300 ming yurgan. Xo'p, konditsionerlik mexanika, to'g'rimi aka? Ko'rinishi, monitorlari bor. Chuqur ko'riklari bor. Narxi nechi pul aka buni? Narxi 6,5 deb. 6500 kelishamiz. Motor ходовой lari aka? Hammasi cho'tga. Hammasi cho'tka, xudo xohlasa. Kamchiligi yo'q, oladi minadi. Metan akasi, to'g'rimi aka? Metan. Metan gaz. Metan. To'rtinchi поколение. 6500 dedingiz. Bular nomeringiz aka? 97lik. 97 577. 577. 50 88. 50 98 ga aloqa 88. 50 88 ga aloqa chiqaverasizlar. Bozor savdo qildimi aka? Ha? Bozor savdo qildi. Qanchaga bermadi? 6 ga bermadik a? Bo'ladi aka. Hozir qo'shib beraman. Aha, bozoringiz bersin aka. Qanaqalar? Ko'raverasizlar. Gazi.